Onisi xolajonlari mana bizani 28 yoshimizda birinchi farzandimiz. Bolajonim, sizni ko'rgani qarang, kimlar kelishdi. Biza oyijoningizga sizni kimligingizni aniqlab berdik. Oyisi kim deb o'ylaysiz, torting. O'g'il deb o'ylaysizmi? Adasi nima deyaptilar? Tortavering. Qiz deb aytdilar. Tez tortavering. Qiz deyaptilarmi? Qani, katta xolasi? Qiz deb o'ylaysiz, yashing. Ikkinchi xolasi o'g'il deb o'ylaysiz. Kichkina xolamiz o'g'il deb o'ylaymiz. Yashing. Shunaqa chiroyli yotibdi bolamiz. To'xtang.